Bir sahroyi ayolning o'g'ilchasi sho'x ekan. Undan zarar ko'rmagan biror kuni yo'q ekan. Qozondagi taomin tepib qochib ketarkan, meshidagi suvini sepib qochib ketarkan. Qarg'ar ekan onasi qilolmasdan epini, qirqib qochganida kir yoyadigan ipini. Hoy, hoy ipimni qirqmagil, qalbingga ilm to'lgur, hoy meshimni teshmagil, Ka'baga imom bo'lgur, hayvon dumin kesmagil, beozor bo'l, to'g'ri yur, g'arib yo'lin to'smagil, Ka'baga imom bo'lgur. Demas ekan juvan marg, haromi, maraz, o'lgur, bitta ekan qarg'ishi.